To'sh mashinadan dedim men senga. Bergan va'dalaringiz-chi? Tushunmadingmi gapni? Sen va'dalar bajarishga arzimaysan. Tush dedim men senga. Hech bir joyga kirmabman, shuni bilan kulganday bo'lib qolib holim, shunsiz endi o'lganday yashab yuribman bu kun, bir joyim kam bo'lganday. Sevgi muhabbatimni bayron qildi shu nomard, ikki qara ko'zimni giryon qildi shu nomard, bu dunyoni boshimga zindon qildi shu nomard. Vafo bo'lsam yana shuni yaxshi ko'rarman, xohish qilib past kelsa men shuni kechirarman, bir tashirin so'z uchun shirin jonim berarman. Dunyo moldan bezarman, yana qayrilib kelsa, zang qilib telefonimga mening xabarim olsa, kechirmoqchi men yana shul so'zim qabul qilsam. Shoir do'st Muhammadjon nomingga she'rlar bitib, G'ulom Faruq Azizi aytirgan farmon etib, Majnun divona bo'lgan aql hushin yo'qotib. Yoring yig'lab yotibdi, deyib borib aytinglar, yoki qo'lidan ushlab shuni olib qaytinglar. Buncha nomard bo'lmasin, bir nasihat etinglar. Eshitib ko'rsin meni, mana shu xondanimni, bermoqchi bersa kelsa shunga shirin jonimni, yarim qilib qo'yib ketdi xursandlik davronimni. Aytolmayman otingni, o'zim sho'rga to'g'irlab, qalbim o'yinchoq qilding, bu kun mendan o'g'irlab. Nima qasding bor edi, bir qani menga javob. Sevarman deb suymay, o'ynashding meni bilan, havaslar qilgan edim men o'zim seni bilan. Men maydonga qolmayman, tashlab ketganing bilan. Bu nima qiyani? Baxtim uchun kurashyapman.